Assalomu alaykum, Avtoshahar va Zuhur Dumuz kanali obunachilari, sog'misizlar, sog'omonmisizlar o'rtoqlar. Biroz shoshmetrosizlar, mana savob qilish vaqti keldi o'rtoqlar. Mana savobli ish bor ekan. O'rtoqlar, bugundan Toshkentning Ko'kterak jome masjidida qurilish ishlari boshlandi ekan. Boshlandi o'rtoqlar, moddiy va ma'naviy yordam qilganlarni o'z hissasini qo'shganlarni o'rtoqlar masjid qurilishiga duoda bo'lganlarni va qurilishga dalolat qilganlarni Alloh ikki dunyo saodatiga yetkazsin o'rtoqlar. Mana masjid qurilishi mana ehson karta raqamlar qilingan o'sha masjid xodimini ishongan xodimini karta raqamlari bemalol o'z hissangizni qo'shing va savobga sherik bo'ling o'rtoqlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين البتة Allohning masjidlarini faqatgina Allohga iymon keltirgan, oxirat kuniga iymon keltirganlar, namoz o'qiganlar, zakot berganlargina obod qilurlar. Shoyatki ana o'shalar hidoyat topganlardan bo'lsalar, dedi Alloh taolo. Ana masjidni hamma ham obod qilavermas ekan. Masjid Allohning uyi. Allohning uyini kim ko'ringan obod qilmas ekan. Allohning uyini obod qiladiganlarni o'ziga yarasha sifatlari bor ekan. Ana shu sifatlarni ushbu hozirgi o'qilgan tarjima qilingan oyati karimada Alloh taoloning o'zi aytib o'tgan. Birinchisi, Alloh taologa iymoni borlargina masjidni obod qiladi. Ya'ni mo'min banda bo'lish kerak. Allohga iymoni bor odamgina masjidni obod qiladi. Oxirat kuniga iymoni bor, qiyomatga iymoni bor, qiyomatda bo'ladigan barcha tafsilotlarga aniq, ochiq, oydin iymon qilganlargina masjidni obod qiladi. Namoz o'qiganlar, zakot berganlar masjidni obod qiladilar. Ana o'sha Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan, oxirat kuniga iymon keltirgan, namozni to'la to'kis ado etib, zakot bergan, masjidni obod qilganlar shoyatki hidoyat topganlardan bo'lsa. Ana hidoyat topganlardan bo'lish har bir bandani buyuk martabasidir. Orzu umididir. Erishgan eng nihoyiy cho'qqisidir. Ana shu e'tibordan masjid obodligi islom dinida mo'min musulmon ummatida nihoyatda ulug'lanadigan bir amal hisoblanadi.